Assalomu alaykum, Nurumid Imomov yana sizlar bilan navbatdagi she'rimni e'tiborlaringizga havola etaman. Mensimay bir-birimiz kibrlanib netamiz, sayr sayohatning ham poyoniga yetamiz. Bugun keldik, ertaga yana qaytib ketamiz. Bu dunyoda, birodar, sayyohdirmiz hammamiz. Ibtido, intiho bor, qay bir banda tonadir, boqiy emasdir umr, tugagay qay sanadir. Sizu bizga aslida qo'noq mehmonxonadir. Bu dunyoda, birodar, sayyohdirmiz hammamiz. Bugun dunyo sahnida yuribmiz sayr qilib, kimni shodumon aylab, kimningdir bag'rin tilab, ne qilamiz vafosi yo'q duruzarga intilib. Bu dunyoda, birodar, sayyohdirmiz hammamiz. Nur Muhammad, ortingdan o'chmaydigan iz qolsin, aqli raso, solih farzand, o'g'il qolsin, qiz qolsin, yaprog'i teran bo'lgan mustahkam ildiz qolsin. Bu dunyoda, birodar, sayyohdirmiz hammamiz. Nurmat Imomov, Qashqadaryo viloyati, G'uzor tumani.